Assalomu alaykum. Bugun Kai X7 avtomobilimiz uchun evakor poliklarini qilib berdik. Evakor Pro'da. Ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli, akkuratniy bo'lib chiqdi. Yon qismiga bortiklar bilan birga qilib berganmiz va orqa qismlari bortlarini qo'shib qilib berganmiz. Plus mana bu qismini ham ko'tarib qilib berganmiz. Чтобы bortdagi qismi baland bo'lgani hisobiga. Полностью splashnoy. И mana bu yerda orqa qismlarini ham ko'rsanglar bo'ladi. Juda ham chiroyli bo'lib chiqqan. 7-mestasi plus bagajniklari ham bor. Mana hammasi zo'r, qimirlamaydi, chotki turibdi hammasi. И yon qismlari ham mana yerda ko'rsanglar bo'ladi. Bortiklari bilan birga chiroyli turibdi. Har bitta detallariga e'tibor bersanglar bo'ladi. Hammasi yaxshi chiqqan. Mana ko'rsanglar orqalari bilan. И yon qismini ham oldin ko'rsatib o'tamiz. Mana полностью balangina chiroyli bo'lib chiqqan. Kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, Evakor Pro'ga murojaat qilishingiz mumkin.